Assalomu alaykum hammaga. Yangi Cobalt mashinasi qilib o'tgan ishlarimiz haqida aytib o'tamiz. Mashinamiz hali yangi. Probegini ko'rsataman birinchi. Dinovlik obunachilarimiz kelgan ekan, mana 727 km yurgan Cobalt. Birinchi qilib o'tgan ishlarimiz cruise control o'rnatildi. Zazorlariga yaxshilab ahamiyat qilamiz, mana. Bez zazor o'rnatilgan. Salon rangida yonadi ranglari ham. Hammasi yaxshi ishlaydi. Xo'p, keyin monitor o'rnatib berganmiz. CC2 monitor. Ishlashlari ham juda zo'r. Monitor o'rnatilgan keyin monitorimiz ham yaxshi ishlaydi, hozir YouTube'da turibdi. Ishlashlari ham zo'r, hamma tomoni yaxshi ishlaydi. Gabarit yoqamiz. Narxiga kelsak 1 million 750 ming so'm, stikerlar kesilmaydi. Hamma tomoni yaxshi ishlaydi. Aksiya narxida o'rnatilgan cruise kontrolimiz mana baland past qiladi. Cruise kontrolimiz 700 ming so'mga o'rnatib beryapmiz birdaniga. Bagaj knopkasini o'rnatib berdik, keyin bosamiz, bagajimiz ochib qo'yadi. 40 ming so'mga o'rnatib beryapmiz bagaj knopkasini. Hop, o'chiramiz, mashinani bir zavod qilamiz, keyin avtozapuska ham o'rnatildi birdaniga. Salon qismiga kelsak, oyoq tagiga ledlar o'rnatib berganmiz. Oqlanib turadi, eshik ochsa yonadi, tepaga ledlar. Shunday ishlar bo'lgan. Bagajda yopamiz. Aka shuni o'ziga bersang, o'zingiz ochib ber. Keyin oyna ko'targich blok o'rnatganmiz, quflaymiz. Oynalar birin-ketin yopa. Oyna ko'targich bo'lak qo'yib berish bilan 130 ming so'm bo'lyapti hozir. Oxirgi oynani ko'tarib qo'yadi. Quflab bitta bosamiz bagaj knopkasini bosib turamiz. Mosha masofadan zavod bo'lib turadi. Zavod bo'lgan paytda gabarit qismlari yonib turadi. Keyin yana bitta yaxshi narsalardan bittasi setka o'rnatib berganmiz mana. Ablisovkaning orqasida mana tosh kirmasligi uchun Malibu setka deyiladi, uzoqdan ko'rinishi. Qop qorib turadi. Bu setkani o'rnatib berish 130 ming so'm bo'ladi. Keyin tagiga setka o'rnatib berganmiz mana. Tosh kirmasligi uchun. Bu setka 30 ming so'm. Tepadagi 130 ming so'm. O'chirish uchun bagaj bosib turamiz. Mashinamiz o'chadi. Avtozapusk funksiyasi 30 ming so'mga qo'yib beryapmiz hozir. O'chib ketmaydigandan. Keyin parok qirilmasligi uchun nikel, karbonli nikel hozirgi narxi 65 ming so'mga o'chirib berish bilan qo'shimcha samokilik qilinadi, qimirlab tushib qolmaydi, shu tomonlari yaxshi. Keyin torpedasiga qirilmasligi uchun shunaqa rezina qo'yilgan, komplekt bo'ladi o'rtalari bilan. Buni narxi hozirgi kunda 45 ming so'm atrofida, keyin bar o'rnatilgan. Barimiz narxi hozirgi kunda o'rnatib berish bilan 130 ming so'm yaxshisi bo'ladi mana. Cho'ntaklari bor, keyin fosfor o'rnatilgan, fosfor 20 ming so'm. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ysalaringiz, mana shunaqa narxlar bilan chiqarishga harakat qilamiz bugungi narxlari bilan. Adresimiz Termiz shahri, 2-litsey to'g'risida ishlaymiz. Kelsalaringiz, ishlaringiz chiroyli tartibda bitirib beramiz. Keyin brizgaviga ham o'rnatilgan, bosh sachramaslik uchun. Orqalariga. E'tibor uchun hammaga rahmat. Videoni tanishlarga tarqatib qo'yamiz. Agar mashinada shunaqa xizmatlar kerak bo'layotgan bo'lsa, bemalol kelib qo'ydirib ketsalaringiz bo'ladi. E'tibor uchun hammaga rahmat. Thank you.